Man ismim Malohat, familiyam Polmonova. Man bir necha yildan beri ustozni etagidan mahkam ushlab qo'yib yubormayotgan shogirdlaridanman. Malohat, 2019-yilda mening oldimga kelgan edingiz. Esingizda bormi? Esimda. Bilasizmi, ustoz, aynan o'sha vaqtda kelganimda man bu kunlarni hatto orzuyam qilmagandim. Manga onam yoki shuncha kontrakt to'ladik, nimaga senga shuncha kontrakt to'ladik, qiynalib man kontrakt to'ladimmi, san ishga kirishing kerak, ishlamasang bo'lmaydi. Bu yoqdan qaynanam, bu yoqdan turmush o'rtog'im, ishlashing kerak, ishlashing kerak. O'shanda sizni ko'rganimni esimda bor de, mana shu vaqtlaringiz esimda bor. Bilasizlarmi, aytib o'tishim kerak, chunki hozir aytmasam bo'lmaydi shu gapni shu yerda. Aytib o'tishim kerak, Malohat menga o'qishga kelganda kursga to'lagani puli yo'q edi. To'g'ri. Malohat o'zini tillalarini sotib o'qishga kelgan o'quvchim bo'ladi. Bilasizmi, Talyo opa, nafaqat tillalarimmi? Mani esimda, hozir ham eslasam yig'lagim keladi. Kiyimlarimni ham sotganman kursingiz uchun. O'sha paytda qosh chizardim, kiprik ekardim, hamma apparatlarimni sotganman. O'sha paytda adashmasam 1,5 ming edi kursingiz. Shunaqangi umid qildimki, o'sha kursdan keyin mani hayotim umuman o'zgaradi dedim. Shunaqangi ishonch bilan, katta umid bilan kirdim. Haqiqatdan ham shunaqa bo'ldi.